Ha Botir. Alo. Yaxshimisan? Qayerdasan Shavkat? Malika bilan uchrashuvga ketyapman. Menga qarab boshingga urasan o'shani. Men uni sevaman Botir. Malikanimi? Balki unga uylanaman ham. Ha? Uylanaman? Nima qildi? Agar u menga tegishga rozi bo'lsa albatta. Bo'pti. Gaplashamiz Botir. Haliyam kelmabdi-ku bu yalmog'iz. Jin ursin. Yana kutadigan bo'ldim. Ana kelyapti albatta. Senga ham yoqsa aniq, bilaman. Uni ham yonidagi Parida go'zal qilib yaratsa bo'lmasmidi? Ana kungi borgan kafemiz senga yoqdimi? Ha, menga yoqdi. Assalomu alaykum Shavkat. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizlarmi? Rahmat. Malikaxon. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Mana bu gul sizga. Rahmat. Doim shu gullardek ochirib yuring. Juda ham chiroyli ekan. Ochig'i sizga jinday hasad qilaman. Shunday yigit sizni yaxshi ko'radi. Adashdingiz. Malika xonni shunchaki yaxshi ko'rmayman. Uni butun vujudim bilan sevaman. Ha, tushundim. Men sizlarga xalaqit bermay bo'lmasam, mashinada bo'laman. Bo'pti. Aylanamiz Malika. Dadangiz bilan gaplashdingizmi? Ha, gaplashdim. Nima dedilar? Menga kambag'al kuyovni keragi yo'q, deb haydab sol dedilarmi? Yo'q, dadam sizni uyga taklif qildilar. Uyingizga? Hmm? Nima uchun? Borganda bilasiz. Nimaga taklif qildi ekan? Xo'p. Ismini Shavkat dedingmi? Ha, nima ish qilar ekan? Otasi nima ish qilar ekan? Ota-onasi yo'q. Bolalar uydan chiqqan. O'zi qaysidir qurilishda ishlaydi. Uyi bor ekanmi? Gap uyda emas-ku, Sobir. Qizim baxtli bo'lsa bo'ldi. Menga boshqa narsani kerak yo'q. Ha. Qizingni o'sha yigitga uzatmoqchisan. Men seni to'g'ri tushundimmi? Hali bir qarorga kelganim yo'q. Ha. Menga qara. Hozir Shavkatni o'zi keladi. Uni o'zing bir imtihon qilib ko'r. Ana unda keyin o'ylab ko'ramiz. Ma'qul. Ayt, kursi olib kelishsin. Kursini nima kerak bor? A o'zing aytding-ku,
imtihon qilasan deb. Ha. Ana. Bu yalmog'iz otasi nimaga uyga chaqirdi ekan? Shunchaki orqa oldimni surishtirmoqchimikan? Yoki bu yerda boshqa gap bormi? Yo'q, boy odamlar shunchaki ish qilmaydi. Sergak turish kerak. Shavkat aka? Ha? Ya. Malikaxon, keling. Nimaga bunaqa o'ylanib qoldingiz? Yo, dadamdan qo'rqayapsizmi? Bilasizmi? Men dadangizga yoqmay qolishdan qo'rqaman, jonim. Sizdan ayrilib qolishdan qo'rqaman. Rostdanmi? Agar dadam yo'q desa nima bo'ladi? Balkim siz uchun hech narsa. Lekin men dunyodagi eng baxtsiz yigitga aylanaman. Yaxshi niyat qilaylik. Mayli, men hozir uyga kirib chiqay. Ha, hozir hali ishda edim. Halroq bo'shayman. Aha. Basharasi xunuk. Ovozi ham xunuk. Erkalanish unda ham xunuk. Umuman boshqa joyda. Isroil aka odam emas ekan, siz bo'ldi qiling. Qanday ko'z. Biroq ishchi. Teskari dunyo ekan bu dunyo. Ha. Shunaqa. Bo'pti. Chiroyli ekanmi? Ha, chiroyli ekan. Bo'lmasam sizga omad. Rahmat. Shavkat aka, dadam sizni kutyaptida. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hali yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshimisiz, bola? Rahmat. Qizim, yaxshi keldingizmi? Charchab qolmadingizmi? Yo'q, charcha degan ish qilganim ham yo'q. Haligi bular salomat xola, uyimizda xizmatchi bo'lib ishlaydilar. Bular Shavkat aka. Yaxshimisiz? Tanishganimdan xursandman, bolam. Xush kelibsiz. Men ham xursandman. Yuring, sizni kutishyapti. Xo'p. Qizim, ha? Siz shu yerda qoling. Lekin dadangiz shuni xohladilar. Mendan ranjimang jon bolam. Xo'p, yuring. Bo'pti. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yo, bismillah. O'tiring. Rahmat. Ismingiz? Shavkatjon. Ha, Shavkatjon. Yoqib, meni eng yaqin do'stim. Malikani esa o'z qizimday yaxshi ko'raman. Shuning uchun sinchkovlik qilib savol bersam, ko'nglingizga olmaysiz. Xo'pmi? Xo'p. Endi ukam,
menga yuragingizdagini ayting. Malikani rostdan ham yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'raman. Siz kelishgan sog'lom yigitsiz. Malika esa kasalmand. Nega uni tanladingiz? Malika xonni men emas. Yuragim tanladi. Yoqubni badavlat odam ekanligini bilasiz. Shundaymi? Agar otasini davlati uchun Malika xonni tanlagan deb o'ylasangiz, adashasiz. Malika farzand ko'ra olmaydi. Bundan xabaringiz bormidi? Malika tug'mas qiz ekanmi? Ayni muddao. Bu albastidan o'zi farzand ko'rish niyatim ham yo'q edi. Nega indamaysiz? Xabaringiz bormidi? Bundan xabarim yo'q. Lekin men bu gapga ishonmayman. Men sizga doktor sifatida aytayapman. Doktorlar xudo emas aka. Voy, keling dedi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tir, o'tir qizim, o'tir. Ha, qizim, tinchlikmi? Nega bunaqa bezovta bo'lyapsan? Xavotir olma, qizim. Bu oddiygina savol-javob. Dada, Sobir amakining odatlarini juda yaxshi bilaman. Savol beraverib odam ezib yuboradilar. Shavkat aka juda ham yaxshi insonda. Menga ishoning dedi. Ishonaman qizim. Ishonaman. Men bu yigitni yomon deyotganim yo'q. Lekin baribir ham so'rab surishtirgan yaxshida. Balki. Qizim. Sen dadangga ishonasanmi? Sizga ishonaman dadajon, siz juda ham yaxshi ko'raman. Hamon shunaqa ekan. Buni umr savdosi dedilar qizim. Sen yana biroz sabr qilgin. Meni aytdi deysan, hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Yoqubni topgan tutgan boyliklarning yarmidan ko'pi qariyalar uyiga vasiyat qilingan. Malikaga mana shu uy bilan adashmasam 100 milliondan ko'proq pul qoladi. Oh, la'nat. Shu pul uchun Malikaga uylanmoqchi bo'layapmanmi? Podaringga la'nat. Nima uchun bu ablah mashinalar haqida gapirmayapti? Mashinalardan biri esa qilgan xizmatlari uchun salomatga. Malibu esa go'zalga qoladi. To'ydan keyin istagan vaqtlarda olib ketishlari mumkin. Bundan keyin Malikani 150 million bankda krediti bor. Menimcha u pulam ishlatib bo'lingan bo'lsa kerak. Yoqib, juda zihni odam. Qizini oldi berdisiga aralashmaydi. Bunga nima deysiz? Gap boylikda emas. Tanamda jonim sog' bo'lsa pul ishlab topaman.
Otasini boyligidan mahrum bo'lgan kasalmand qiz. Siz Xudodan shunday xotin so'raganmidingiz? Nima so'raganimni o'zim yaxshi bilaman. Tergov tugadimi aka? Bu tergov emas. Shunchaki suhbat edi. Ha, tugadi. Mayli. Yaxshi boring. Mayli. Rahmat. Shavkat aka, go'zal sizni uyingizga tashlab qo'yadi, xo'p? O'zim kechroq telefon qilaman. Xo'p, mayli. Xo'p. Yaxshi et bari. Yaxshi qol. Uygamış Hakit Eke? Yetimde uyunu makaladı. Yatakhanaga haydi. Hap. Malikan otası davlatın yarımdan kopunu kariyerler uyga vasiyet qilganmiş. Kızınge kaldırsan ular mı deyin karatun ki? Meni maşinamda oturup albastı. Xo'sh. Nima deysan? Endi do'stam, men bu yigitga ishonmayapman. Tili boshqa, dili boshqa ekanligi sezilib turibdi. Yo, desa, ota-onasi, qarindosh urug'i ham yo'q ekan. Esingdan chiqmagan bo'lsa, men ham bolalar uyidan chiqqanman. Sen boshqasan. Men fikrimni aytdim. Umuman olganda nima demoqchisan? Malikani turmushga chiqishi mumkin emas demoqchimisan? Mendan xafa bo'lma do'stim. Lekin qizing, qizim kasali og'irligini o'zim yaxshi bilaman. Yana bir yil yashaydimi? 5 yil yashaydimi, xudo biladi. Bilasan-ku, o'zim ham yuragim xasta. Ikkalamiz ham yarim jonmiz. Unaqa demoqchi emasdim, do'stim. Yoqib. Malikadan boshqa farzandim ham, qarindosh urug'im ham yo'q. Balkim baxti ochilib ketsa, Malikadan nabira farzand ko'rsam deyman. Bu dunyoda nomim issiz uchib ketmasin deyman. Malika farzand ko'ra oladi-ku, to'g'rimi? Bilasanmi do'stim? Qiyin savol berding. Men doktor sifatida... Ey, doktorlar xudo emas. Sen ham Shavkat aytgan so'zlarni aytding. Malikani shu yigitga uzatmoqchimisan? Ular bir-birini yaxshi ko'radi. Sevgi qudratli kuch. Og'ir kasal bo'la turib, farzandini dunyoga keltirgan, hatto kasalligidan tuzalib ketganlar qancha? Qizim bilan Shavkat bir-birini yaxshi ko'rishadi. Agar
ular baxtli bo'lib yashab ketsa, men qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Alo. Qayerdan Shavkat aka? Qayerda ham bo'lardim. Yuribman. Egasiz itday ko'chada daydib. Kayfiyatingizni ko'tarish uchun ikkita yaxshi yangiligim bor. Birinchisi, Sabir aka sizni sinab ko'ribdilar. Dadamlar hech nimani vasiyat qilmaganlar. Jonim. Meni dadangizning boyligi umuman qiziqtirmaydi. Siz yonimda bo'lsangiz bas. Endi ikkinchi xush xabarni ayting. Dadam to'yimizga rozi bo'ldilar. Xursandmisiz? Birinchi marta meni azizim dedingizmi? Bu dunyoda mendan baxtliroq odam yo'q, jonim. Sizni sevaman. Ko'rishguncha. Sizni albatta baxtli qilaman. Ay, joningdan. Endi men ham boy bo'laman. To'xta. Qayerga shoshayapsan? Tinchlikmi? Yoqub akaning qizga sen sovchi qo'ydingmi? Ha. O menga qara. U qiz baribir meniki bo'ladi. Tushundingmi? Ketdik. Yomon tepkilashdi ablahlar. Qovurg'a sinmagan bo'lsa bo'ldi. Shu qilganlaring uchun ham. Malikaga uylanmasam, otimni boshqa qo'yaman. La'nat. Bu badbashara qiz. Men uchun qancha azob chekayotganimni bilib qo'yish kerak. Alo. Malika xon, sizmisiz? Kechasi bilan sizni o'ylab uxlolmay chiqdim. Ahvoliz yaxshimi? Hech qayeriz og'rimayaptimi? Hammasi joyida, Malikaxon. Xavotir olmang. Meni deb shuncha azob chekdingizmi? Hoziroq shifoxonaga boramiz, Sabir amaki. Doktor, keragi yo'q. Sabir akaga kelsak, mabodo uni uylanmagan o'g'li yo'qmi? Bor. Sabir aka Malikaga sovchi qo'ygandilar, o'g'liga. Adashmasam, Malika xorat javobini berganlari uchun o'g'li hali ham uylanmay o'tiribdi. Sabir akaning o'g'li sizni kaltakladimi? Go'zal, bu gaplagancha bo'lgan-ku. Bu ishni Sabir amakining o'g'illari qilganiga ishonmayman. Mayli, unuting. Eng asosiysi, siz yonimdasiz. Oyoq qo'lim sog'. Qolgani o'tib ketadi. Sizga mashina kerak. Shunda hech kim yo'lingizni to'smaydi. To'g'rimi? Go'zal. Yaxshi kunlaringizga mening, Shavkat aka. Lekin buni dadam sovg'a qildilar. Kuyovim piyoda yursa yarashmaydi dedilar. Oling. Oling, Shavkat aka. Xijolat qilyapsiz-da.
Bekor xavotir olyapsiz, Malika. Xavotir olmang. Shavkat akani ko'rdingiz, sog'omon. Nimaga urushadi? Meni yaxshi ko'rganlar uchunmi? To'g'ri, men kasalman. Uncha chiroyli emasman. Lekin meni ham sevishga, sevirishga haqqim bor-ku. Nimaga unaqa deysiz, bolam? Siz dunyodagi eng go'zal qizsiz. Meni ko'zim bilan qarashsin, bolam. Ye, meni bo'ldi. Bechora Shavkat ekan urib tashlashibdi, xola. Hamma joylari ko'karib yotibdi. Ko'kargan, qizargan joylari bitib ketadi. Siz sog'lig'ingizni o'yling. Sizga siqilish mumkin emas. To'g'ri. O'zingizni qo'lga oling, mumkin emas sizga. Bo'ldi. Bo'ldi, qizim. Bo'ldi. Bo'ldi. Kuyim men jon bolam. O'zingizni o'yling, sog'lig'ingizni o'yling. Yuragim yonib ketyapti. Qizim, Malika, yaxshimisiz? Meni qo'rqitmang. Meni qo'rqitmang. Suv. Suv. Suv bilan ish bitmaydi. Hozir Sabr akaga telefon qiling. Shunaqa bo'lishini bilgandim. Jon bolam. Ko'zingizni oching, jon bolam. Siz hammadan go'zalsiz. Aqlli qizsiz, jon bolam. Mana bu telefonni ham almashtirish kerak. Endi bunaqasini ishlatsam, obro'yimga to'g'ri kelmaydi-yu. Mayli. Yalmoqchamga bir og'iz aytaman. Almashtirib beradi. Nima qildi? Boyvachi otasi eng yangi chiqqanidan sovg'a qilsa, bitta bitta kuyov bo'lsam, to'g'rimi, Shavkatjon? To'g'ri. Yaxshi. Alo. Yotoqxonadamisan, Shavkat? Tinchlikmi so'rab qolding? Yaxshi ish topdim. Bir boyvachchaning uyiga kafel terish kerak ekan. Ishlaymizmi? Yana qanaqa kafel botir? Ha, nima? Menga qara. Men endi bunaqa qora ishlarni qilmayman. Eshitdingmi? Qora ish? Ha. Ichib olganmisan, Shavkat? Rulda ichadigan odatim yo'q. Botir. Bitta narsa aytaymi? Teng-tengi bilan. Iltimos, Botir. Meni ha deb bezovta qilib vermagin. Ruldaman. Gay to'xtatib qo'yish mumkin. Bore. Botir, Botir. Kafel dedim ye. Suv olmuş. Ey, yursayız bu meydi mi? Hayda ey! Ey, sağ ol. Hayda! Hoş, kızım ahval yaşı mı? Özge geldi mi? Ha, özge geldi. Dostum, kız yine kasal konuna yatkızış gerek. Ben aitsem, konma yaptı. Özge'nin bir gaplaşık bursayım bulardı. Kasal konuna kızım bir canı getiyip ugen. Aitkanım bile konmaydı barbur. Sen avval urunup kurgun, kasalxonaga yotqizsam, qizimni kasalini davolaysanmi? Davolamaysan. Chunki saratonning davosi yo'q. Hamon shunday ekan, nima qilasan? Qizim sho'rligini qiynab, kasalxonaga yotqizib, igni sanchib Sabır, Malika hayotdan umidini uzib bo'lgan. Shavkat uni hayotga qaytardi.
kızım. Gelecekke umid bilen karaydıgan boldu. Lekin bu kimlergedir yok mu yaptı? Düşünmedin? Ha. Kimdir? Kuyovni ko'chada ushlab olib do'pposlab kaltaklashibdi. Yana agar malikaga sovchi qo'ysang, o'ldiraman deb do'q-popsa qilishibdi. Endi to'yni cho'zib bo'lmaydi. Sabr. Keyingi haftaga to'y. Yoqib. Keyingi haftaga to'y. Tamam, vassalom. Shavkat aka, qalay yarashibdim? Xuddi qo'riqchiga kiyintirib qo'yganday. Yarashibdi. Juda ham yarashibdi. Yanada ochilib ketibsiz. Rahmat. Juda ham yarashdi sizga bu ko'ylak. Tirjay, tirjay. Afsuski sen meni kambag'allikdan qutqarasan-da. Zor. Sizga yoqdimi? Yoqdi. Fatani boshqasini taksizam bo'ladi. Salomat? Labay. Meni qahvam qani? Kechirasiz, xo'jayin. Sabr aka, sizga qahva tayyorlashimni mutlaqo taqiqladilar. Choyni ham suyuq damlab beringlar dedi. Kechirasiz, men sizga qahva bera olmayman. Mana ko'rdingizmi, kuyov? Uyda men emas. Ular menga nima kerak-u, nima kerak emas, nima mumkin-u, nima mumkin emasligini hal qilishadi. Endi dadajon, biz sizni sog'ligingizda o'ylaymiz-da. Mana choyingiz. Tushunarli. Siz ham kema sizdan allaqachon bular tarafga o'tib olibsiz-da, kuyov. Endi mayli. Mana meva. Dadajon, chunki biz sizni yaxshi ko'ramiz. Rahmat, qizim. Men ham sizlarni juda yaxshi ko'raman. Shavkatjon. Endi siz bu yerda begona emassiz. Bu yoqqa mana salomat xizmatingizda bo'ladi. Albatta. Biror narsa, ya'ni pul demoqchiman. Kerak bo'lsa, hech ham tortinmasdan so'ravering, xo'pmi? Rahmat. Rahmat, adajon. Ilohim baxtingizni bersin. Endi menga ruxsat. Biroz charchadim. Borib dam olay. Yaxshi dam oling. Yaxshi dam oling. Yaxshi dam oling. Yaxshi o'tiringlar. Malika, dadangiz juda ham yaxshi inson ekanlar-a? To'g'rimi? Dadam juda ham mehribonlar. Ha. Mehribonliklarini qara. Nima bo'ldi? Dada. Voy, dada. Dada, dada. Dadajon, sizga nima bo'ldi, dada? Dadajon, sizga nima bo'ldi? Nima bo'ldi, dadajon? Nima bo'ldi? Shavkat aka, dadam ko'zini ochmayapti, nimadir qiling, iltimos. Nima qilaman? Sabr akaga. Sabr akaga qo'ng'iroq qiling. Men doktor emasman-ku. Nimadir qiling, iltimos, Shavkat aka. Tez yordamga qo'ng'iroq qiling. Hozir. Dada, ko'zingiz ochiling, iltimos, meni qo'rqitmang, dada. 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 Bo'ldi, Malika. Yig'ini bas qil. Yig'lama. Bo'ldi, qizim. Shuncha yig'lash shartmi? Dadangiz
biraz erkalanibdi de. Erkalik qipti deysiz u, lekin xushsiz yotganlarni ko'rib qo'rqib ketdim. Men yaxshiman qizim. Qo'rqadigan hech narsa yo'q. Sen o'zingni o'yla. Xo'p, faqat siz yaxshi bo'lsangiz bo'ldi. Bu oxirgisi qizim. Qara, sen bilan nabiralar ko'rishni istayman. Shokajon. Labbay, dadajon. Malikani ochiq havoga olib chiqing. Sal o'ziga kelsin. Xo'p bo'ladi. Biz sovri kez bilan azgina gaplashadigan gapimiz bor. Dada! Yuring, Malikani. Yuring. Baraka kızım, benden havadır alma. Bu ahir kız. Hala hammasi yakşı buladı. Yakşı buladı kızım. Hala nabirelerimle tuyuna görüşüm gerek. Sabır. Ha dostum? Kadir ki kongurak kıl. Yakup. Xo'p degin. Bu. Men uzoqqa bormasligimni bilib turibman. Xo'p degin. Qo'ng'iroq qil. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malika, yaxshimisiz? Rahmat. Dadangiz chaqirtirgandilar. Ichkaridalar. Yaxshi. Bu kim? Advokatimiz. Advokat deng. Kızım, ha? Siz ne dedengiz çakır yaptılar? Hop. Yalnız uzlarını çakır yaptılar, ısır. Advokatmış. Demek, advokat. Yüreği keser, adam advokatını mı için gerek? Vasiyatni rasmiylashtirish uchun emasmikan? Assalomu alaykum. Shavkat aka. Mumkinmi? Siz uchun uyimiz eshigi doimo ochiq. Keling, go'zalxon. Shu parini har ko'rganimda yuragim chiz etadi. Bu shahlo ko'zlar, buncha lablar. Yoqub amakini topi qochib qopti deb eshitdim. Yaxshimilar? Endi yaxshilar. Yonlarida odam bor. Ha. Choy, qahva, go'zalxon? Yo'q, rahmat. Men
Salomat xola bilan so'rashib chiqing. Malika xon. Tinchlikmi? Nega yig'layapsiz? Tinchlik. Tinchlik bo'lsa, advokat nima uchun uyimizga keldi? Bilmayman. Hozir umuman gapirishadigan ahvolda emasman. Kechiring Shavkat aka. Har baloni bilasan sen. Aslida otang vasiyatni rasmiylashtirgan advokat chaqirgan. Menga aytishni istamayapsan. Mayli, shoshmay tur hali. Go'zal har kun kelib xotinimga qo'l quladi. Nima emish? Xotin oshqozonida yara bormish. Arzimagan yaraga shuncha ukolmi? Bular mendan nimanidir yashiryapti. Keyingi vaqtlarda Malikani sochlar ko'p to'kiladigan bo'lib qoldi. Nima uchun to'kilyapti? Birgina oshqozonida yara borligi uchunmi? Yo'q, bu yerda boshqa gap bor. Shavkatjon. Ha, eslab qoling. Dadangizning yuragi xuruj qilganda, mana shu doridan bitta olib, tilini tayiga qo'yasiz. Xo'p. Ana undan keyin menga albatta qo'ng'iroq qiling. Xo'p. Tushundingizmi? Tushundim. Yana bir narsani eslab qoling. Yoqibni yotgan joyidan umuman qo'zg'atmaysiz. Tushundingizmi? Tushundim. Aslo qo'zg'ata ko'rmang. Xo'p. Tushunarlimi? Tushundim. Dada. Dada, turing. Dada, joyingizga turing. Turing, dada. Eshityapsizmi? Joyingizga chiqib yoting. Qani qani? Dada. Dada, yaxshimisiz? Yaxshiman. Malik. Qizim. Malika uxlayapti. Atilib uyg'otmadin, dadajon. To'g'ris. Dada. To'g'ri qilgan bo'lsam, sizdan bir savob ish qiling. Menga vasiyatingiz qayerdaligini ayting. Bilaman. Hamma boyligingizni qizingizga vasiyat qo'ygansiz. Ko'nglim xotirjam bo'lishi uchun.
hammasi menda turishini istayman. Ayta qoling. Dadajon, ayting. Menga ishonmayapsizmi? Ishonishingiz uchun nima qilay? Ayting. Dada, nima qilay? Ayting. Nima qilay? Tiz cho'kaymi? Tiz cho'kaymi? Mana, dada, ayting. Nima? Dada, qarang, tiz cho'kayapman. O'zim uchun emas, dada. Qizingiz uchun kuyib pishayapman. Dada, inson bormi sizda? Iltimos. Iltimos, dada. Menga vasiyatni ayting. Qizingizni baxtli qilaman. Ha. Yaxshi. Nega baqirayapsan? Ha? Nega baqirayapsan? Nima? Vasiyat qayerdaligini aytsang. Bor buting, qizingni qolib ketarmidi? Ha? Ano kasalman qizingga nima uchun uylanganimni bilasanmi? Bilasanmi? Ablah. Non cor. Bilmaysan. Sen meni sotib oldim deb o'ylayapsan, to'g'rimi? Shundaymi? Aslida men seni butun boyliging bilan qo'shib sotib oldim, tushundingmi? Iblis. Iblis ekansan. Nima qilmoqchisan? Avval sendan, keyin anovi kasalmand xunuk qizingdan qutulaman, tushundingmi? Hamma boyliging menga qoladi. Endi bemalol ketaversang bo'ladi. Tushundingmi? Abloh. Maras. Ey, Xudoga soldim. Butun bor boyliging bilan qo'shib, mana buni ham ol ich. Эх, достан. Достан. Qayna teyze, yuragi xuruj qilganda nima qilishingiz kerakligini tushuntirgan edim-ku, Shavkat. Men tushuntirganlaringizni qildim. Og'zini ochib dorini soldim. Lekin tuflab tashadilar. Xo'p, menga qo'ng'iroq qilsangiz bo'lardi-ku. Ulgurmadim. Nega bunday bo'ldi? Go'dakligimda bolalar uyga tashlab ketishgani kammidi? Ota-ona mehrini ko'rmadim. Qaynotamni endi dadam degandim. Endi topdim deganimda ulardan ham ayrilib qoldim.
Nima uchun dadam olib qolmadingiz Sobir amaki? Oxir o'zingiz aytgandingiz-ku, dadang uzoq yashaydi. Hali nevaralar ham ko'radi dedim. Menga yolg'on gapirganmidingiz? A? Qizim, omonatini qaytarib olaman desa qo'limizdan hech narsa kelmas ekan. Hammamiz ham sochilgan rizqimizni terib bo'lganimizdan keyin omonatini olaveradi. Dedim, endi 60 ga kirgandilar. 70 ga, 80 ga, 90 ga kirganlar yo'qmi? Oy jonimdan erta ayrilgandim. Endi dadamni sog'insam qayerdan topaman? Eh, qizim. Malikaxon. Og'ir bo'ling. Endi bu yog'iga o'zingiz o'ylang. Siz dadam uchun ham yashashingiz kerak. Nimaga meni yo'qotmadingiz? Nimaga uyg'otmadingiz? Dadam uyg'otma dedilar. Yonimda bo'ling, hozir o'tib ketadi dedilar. Men ham azobdaman, Malikaxon. Malikaxon. Teme menga. Sizni deb dadam oxiri gaplarni menga ayta olmadilar. Meni uyim. O'zimni uyim. Toychog'im o'zimni. Endi oz qoldi. Ikkalangan meniki bo'lasan. Hech shu xotinimga ko'nglim ismatida. Xotirligi yo'q buni. Bir gap bo'lar. Malikaxon. Tememing. Ahvolingizni tushunyapman. Sizga juda ham og'ir. Lekin meni ham tushuning. Sizga achinganimdan gapiryapman. Menga achinsiz dadamni tiriltirib bera olasizmi? Qo'lingizdan keladimi? Sizni deb dadamni joni uzilayotganlarda yonlarda bo'la olmadim. So'nggi so'zlarni eshita olmadim. Bunga siz aybdorsiz. Siz, faqat siz. Tushunyapsizmi o'zi? Seni yo'qotgani bilan nima o'zgarardi? Dadang tirik qolarmidi? Qiliqlaring jonga tegdi. Voy, assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi, Shavkatjon? Qayerda yuribsiz? Savol berdim, qayerda yuribsiz? Ha, men ko'chada edim. Biroz kech qoldim, uzr. Shavkatjon? Shavkatjon emas. Xo'jayin. Eshitdingizmi? Xo'jayin.
Siz xizmatkor musunuz? Kimsiz? Kimsiz? Uyni yuvirib ketganini qarang. Derazalarning ahvolini qarang, hamma joy chang. Uzr. Yoq pakani ma'rakalari bilan bo'lib. Menga qarang. Ma'rakani bahona qilmang. Ma'rakalarni mana men beryapman. Siz emas. Boring, bilib-bilib ishingizni qiling. Agar yana bir marta kech qolsangiz, menda xafa bo'lmang. Haydab yuboraman. Sir. Sha. Xo'jayin. Bir narsa kelmaydi bularning qo'lida. Keling, kiring ichkariga. Marhamat. Rahmat. Ye. Ye, ye, ye. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Assalom, yaxshimisiz. Xo'jayin. Qobiljon kelibdilar. Opajon, qanaqa xo'jayin, odamni xijolat qilib. Qarang. Choy qiling. Yuring, ichkari kiramiz. Yo'q, choy kerak emas. Malika uydami? Albatta. Iloji bo'lsa chaqirib bersiz. Xo'p, bo'ladi. Ana o'zlari ham. Malikaxon. Malikaxon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ta'ziya bildiraman. Dardingizga sherikman. Rahmat. Siz bilan otangizni vasiyatlar bo'yicha ikki og'iz gaplashib olishimiz kerak. Ha, bu yerda gaplashmaymiz-ku. Yuring, ichkarida o'tirib bemalol gaplashib olamiz. Iloji bo'lsa, yolg'iz. Rahmat. Boraqa. Dadangiz o'limlaridan oldin vasiyatnomani rasmiylashtirib qo'ygandilar. Vafotlardan keyin shu vasiyatnoma bilan sizni tanishtirishimni tayinlagandilar. Xabaringiz bor, barcha do'konlarni sotganlar va u pullarni sizning nomingizga bankdan hisob raqami ochtirib, u yerga qo'yganlar. Jami hisobda sizda bankda 850 million so'm hamda xorijiy valyuta shotida 368 ming dollar bor. Demak, men milliarderman. Undan keyin uy, dala hovli va ikkita mashina ham sizning nomingizga rasmiylashtirilgan. Dadangizni qonuniy hujjatlashtirilgan hech qanday qarzlar yo'q. Bordi-yu kimdir sizdan kelib dadangni mendan qarzi bor desa, ularni menga ro'para qilasiz. Malika? Malika? Meni eshityapsizmi? Asosiylari shu. Yana qandaydir savol tug'ilsa, bemalol menga murojaat qilishingiz mumkin. Xo'p, rahmat. Dadangiz men uchun juda qadrli odam edilar. Shunday og'ir kunda bezovta qilganim uchun yana bir bor uzr so'rayman. Xaliyam. Dadamdan ajralib qolganimizga ishongim kelmaydi. Bilasizmi? Xuddi tirikdek. Mana shu eshikdan chiqib kelayotgandek tuyuladi. Jannat insoni edilar, rahmat. Ha, juda yaxshi inson edilar.
Maylin, bu masam menga ruxsat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, aka. $850 million 386 000 dollar bar xotinimni obdal ekan. Hatto takimdagi mashinani ham ishonch qog'oz bilan haydab yuribman. Padaringga la'nat. Assalomu alaykum. Yashmas. Shavkat jonmas, xo'jayimmish. Kambag'algina yigit eding. Malikaga uylanding-ku, o'zgarib qolding. Ko'rmaganni ko'rganda qursin deb shuni aytishatdi. Yo'rgildim. Astagfirullah. Astagfirullah. Xola. Ha? Men ketayotgandim. Voy, qayerga ketasiz? Uyda yuragim siqilib ketdi, shunga ko'chani aylanib kela qolaman. Voy. Siz mashina haydamoqchimisiz? Ha, Shavkatjonga aytmadingizmi? O'zlari olib borib olib kelardilar. Yo, ular uxlayotgandilar. Ovora qilmay qo'ya qoling. O'zim boraman. Jon bolam, iltimos sizdan. Mana shu mashinani haydamang, xo'pmi? Men xavotir olaman. Menga qarang, go'zalga qo'ng'iroq qilaylik. A? Birga borib kelasizlar. Yo'q, shart emas. Bo'pti xola. Malika, men xavotir olaman, bolam. Hozir. Güzel. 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 Alo? Güzel Han? Yaxşı mısınız kızım? Haligi. Xudoyim, endi nima qilaman? Nimaga javob berdim? Nimaga javob berdim? Qayerdan topaman? Yuragim. Yuragim behuzur bo'lib ketyapti. Telefonga ham javob bermayapti. Ha? Yana nima bo'ldi? Oyoq kuygan tovuqday u yoqdan bu yoqqa yuribsiz? Oyoq kiyimim olib bering. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Malika xon mashinani minib ko'chaga chiqib ketdi. Mashinani minib qayoqqa ketadi? Tashqariga, ko'chaga. Nega ruxsat berasiz mashinaga o'tirishga? A rulga o'tirg'izmasangiz bo'lardi-ku. Shu yetmay turdi endi. Axir mashina haydamay men bezovta bo'laman, xavotir olaman dedim, bo'lmadi. A ko'ndirishingiz kerak edi shuni. Muammo ustiga muammo. Jin ursin. Qayerdan topaman endi bu xotinni? Alo? Alo. Shavkat aka. Malikaxon? Yaxshimisiz? Qayerdasiz? Eh. Sog' ekansiz. Sizni qidirmagan joyim qolmadi. O'zingiz qayerdasiz? Uydaman. A sizni rosa izladim. Qayerdasiz? Qayer daligimni aytsam kelasizmi? Albatta boraman. Ayting. Xo'p. Tushundim. Faqat o'zingizni ehtiyot qiling. Rulga o'tirmang. Yarim soat yetib boraman. Xo'p. Tinch ekanmi? Yaxshi ekanmi? Ishingiz bo'lmasin. Uy ishlarini qiling undan ko'ra. Ishingiz bo'lmasinmish, qidirganmish. Yolg'onchi. Yuraging bezovta ham bo'lgani yo'q-ku?
Malika. Malika Xon. Bu nima qilganingiz? Saloma topa mashinani haydab ketganingizni aytgandan keyin yuragim taka-puka bo'lib ketdi. Kechiring Shavkat aka. Nega unday qildingiz? Dadamdan ajralib qolganimga chidolmay, sizga ham achiq gaplarimni aytib yubordim. Meni kechiring iltimos. Sizdan aslo xafa emasman. Unuting. O'zi bu yerga nima keldingiz? Men sal naridagi mahallada tug'ilganman. Bolalar bilan shu yerga o'ynagani kelardik. Jar labida kim ko'p pastga qarab tursa, o'sha yutgan hisoblanardi. Xavfli o'yin o'ynarkansizlar. Jarni chuqurligini qarang. Suvni oqishini qarang. Tushib ketgan odam bu yerdan hech qachon tirik chiqmasa kerak. Doim men yutib chiqardim. Chunki u paytlarda o'lim haqida o'ylamasdim. Endi bo'lsa endi jarlabga borishga qo'rqasizmi? Shundaymi? Qo'rqmayman. Men shundoq ham jarlabdiman. Tubsiz jarlik. Malika? Malika? Malikaxon, Malikaxon. Sizga nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Malikaxon. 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 Malikaxon, sizga nima bo'ldi? Otasidan qutuldim. Qizi kasalmand. Atrofda esa hech kim yo'q. Bundan ham qutulish payti kelganga o'xshaydi. Hozir ayni paytda bahona ham tayyor. Kasal xuruj qilib o'lib qoldi deyman. Hamma boylik menga qoladi. Shavkat aka. Malikaxon. Nima qilyapsiz? Malikaga nima bo'ldi? Malika. Malikaxon, ko'zni oching. Malikaxon. Malikaxon. Nima bo'ldi sizga? Malikaxon. Malikaga nima qildi? Qushlar ketib qoldi. Mashina tezroq olib keling. Hozir. Tezroq. Malikaxon. Jinnsin. Nima gap? Malikaxon ahvoli yaxshimi? Ha, yaxshi. Ukollarini qilib chiqdim. Xavotir olyapman-da. Shavkat aka. Sizga aytadigan gapim bor. Mayli, gapiravering. Faqat bu yerda emas. Boshqa joyda. Mayli. Hozirmi? Hozir. Yuring. Yuring. Tinchlikmikan? Xo'sh. Menga nima demoqchi edingiz? Sizga bir narsa ko'rsatmoqchiman.
Agar shu tasvirni militsiyaga topshirsam, qamalib ketasiz. Men aliga Go'zalxon. Bilasizmi? Men bilaman. Siz malikani sevmaysiz. Otasini boyligiga ega chiqish uchun unga uylandingiz. Yoqub aka o'ldi. Endi malikadan qutulmoqchi bo'ldingiz, shunaqami? Nimalar deyapsiz, Go'zalxon? Axir men malikadan qutulishni o'ylabsiz-u. O'sha soy bo'yiga kamera o'rnatilganini ko'rmabsiz-da? Kamera yo'ldan o'tgan mashinalarni tasvirga oladi. U yerdagi odamlarni ham. Nima bo'pti? Tasvirga olgan bo'lsa. Sizni ham, xotiningizni ham tasvirga olgan. Undan keyin uni kasallikdan o'ldi deb o'ylashadimi? Yoki sizdan shubhalanmaydi deb o'yladingizmi? Militsiya sodda emas, Shavkat aka. Birinchi bo'lib sizdan shubhalanishardi. Nima uchun aynan mendan? Chunki siz kelishgan, sog'lom yigitsiz. Kasalmand. Farzand ko'rolmaydigan qizga uylanganingiz ularga albatta shubha uyg'otadi. Natijada xotinini o'ldirgan degan haqli savol tug'iladi. Bu yerda kuzatuv kamera tasvirlari turibdi. Hamma tasvir bor. Shunaqa. Meni bir narsa qiziqtiryapti. Siz u yoqdaligimizni qayoqdan bildingiz? Va u yerda qanday paydo bo'lib qoldingiz? Salomati xola qo'ng'iroq qildi. Ular qo'ng'iroq qilib, Malika bolaligi o'tgan mahallaga ketganini aytdi. O'sha mahallaga Malika bilan ko'p borganmiz. Soy bo'yida juda ham ko'p o'tirardik. Menga qarang. Boyagi tasvirni militsiyaga topshirmoqchi bo'lganingizda menga aytib o'tirmagan bo'lardingiz. Maqsadingiz nima o'zi? Maqsadimmi? Shavkat aka, Yoqub aka qiziga ko'rsatayotgan mehrim uchun menga Malibuni va'da qilgandi. Malika esa mashinani sizga sovg'a qilib yubordi. Mashinadan ayrilib qolganingiz alam qildimi? 6 yil xotiningizning injiqliklariga chidadim. Quldek xizmatini qildim. U esa xizmatlarimga tupurdi. Malika, bu qilig'i uchun jazolanishi shart. Boshlanishiga sevgan erini undan tortib olaman. Undan keyin Malika o'lgach Yoqub akadan qolgan mol-mulkni teng ikkiga bo'lamiz. Bilasizmi, Go'zalxon, ayrim narsalar endi oydinlashyapti. Mabodo to'ydan oldin meni kaltaklagan yigitlarga aloqangiz yo'qmi? Buning uchun mendan xafa emasdirsiz, muhabbatim. Menga qarang. Malikani Sobir aka kasalxonaga yotqizamiz desa, qarshilik ko'rsatasiz. Xotiningiz saraton kasalligiga chalingan. Uni o'zim davolayman.
Shundog'am davolayapsiz. Har kuni vaqtida ukol dorisini beryapsiz. A bunaqada sog'ayib ketadi-ku. Shavkat aka. Siz meni ahmoq deb o'ylayapsiz shekilli. Men unga muddati o'tgan dorilarni yuboryapman. Juda ham ayyorsan. Balosan. Mendan ham o'tgan tulki ekansan. Nega tobi qochgandan keyin menga xabar bermadingiz? Go'zalga qo'ng'iroq qilgandim. Go'zal doktor emas. Go'zal hamshira. Men sizga aytgan edim, menga qo'ng'iroq qiling deb. Qaynotamdan qutuldim desam, do'sti xo'jayinchilik qilib, haddidan o'tib ketyapti. Yaxshimisan qizim? Boshing og'rimayaptimi? Yo'q, hammasi yaxshi o'tib ketdi. O'zingni juda oldirib qo'yibsan. Sen kasalxonaga yotib davolanmasang bo'lmaydi qizim. Faqat yo'q demagin. Xotinim kasalxonaga yotaverib charchagan. Hech qayerga bormaydi. Shu yerda yotib davolanadi. Meni kechirasiz o'g'lim. Buni o'zi hal qilsin. Ha, o'zi hal qilsin. Agar xotinim shunday o'ylayotgan bo'lsa, bemalol bu uyda biz kim bo'pmiz, to'g'rimi? To'g'rimi Malikaxon? Hech kim. A burchakda turadigan bitta supurgida. Shavkat aka. Sira ham xijolat bo'lmang, Malikaxon. Faqat iltimos. Ketayotganingizda qaysi kasalxonaga yotishingizni aytib keting. Sizni topa olmay ovora bo'lib yurmasdik. Siz bekorga jahl qilyapsiz, o'g'lim. Ayolingiz kasal. U davolanmasa bo'lmaydi. Bilaman. Bir necha yildan buyon qizingizni davolayapman deb dadamni pullarini ishlayotganingizni ham bilaman. Nima? Og'zingga qarab gapir, Shavkat. Ha, og'ir botdimi? Unda nima uchun xotinimni kasalini davolamayapsiz? Nima? Yoki uni kasal bedavomi? Men bedavo deyotganim yo'q. Demak, davolash mumkin. Lekin bu ish sizning qo'lingizdan kelmaydi, shundaymi? Faqat pul shilishni bilasiz. Ey, menga qarang. Og'zingizga siqqanini so'rang. Beraman. Faqat iltimos. Xotinimni, oilamni, uyimni tinch qo'ying. Bas qilinglar. Sabr amaki, Shavkat akadan xafa bo'lmang. Ozgina qizishib ketdilar. O'zingiz kerakli dorilarni yozib bersangiz, go'zal o'zi ukol qilib qo'yadi. Doktor ketdimi? Ketdi. Xudo xohlasa endi qaytib kelmaydi. Malika nima qilyapti? Ukol qildim. Uxlayapti. Men ham uyga bora qolay. Parini qo'yib yubora. Tunni uyqudagi yalmog'iz bilan o'tkazamanmi? Qulog'ingizga aytadigan gaplarim yig'ilib qolgan jonim. Yo'q. Lekin bizga salomatib xalaqit beradilar. Shavkat aka, ertaga ularni uydan haydab yuborasiz. Xo'p. Ertadan boshla.
Salomat opa bizga xalaqit bermaydi. Jonim. Kelishdik. Ha opa, yaxshimisiz? Qormang. Salomat bo'ling, yaxshimisiz? Rahmat opa. Mayli. Yaxshi ishlang. Malikaga yana ikkita dori yozdim. Dorilarni vaqtida berib, o'zingiz nazoratga olasiz. Xo'p. Yo'q, nuyiga bordingizmi? Malikaning ahvoli qanaqa ekan? Yaxshi, ancha o'ziga kelib qolgan. Men ana o'sha o'katga ishonmayman. U yigitni bir balosi borga o'xshaydi. Malikani taqdiridan xavotirdaman. Ochig'i, men ham Shavkat akani Malikani sevishiga ishonmagandim. Lekin adashgan ekanman. Shavkat aka Malikani yer ko'kka ishonmaydilar. Hattoki mendan ham qizg'anadilar. Ketaveraymi, Sobir aka? Boring. Malikaxon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima kayfiyatingiz yo'q? Yo'q, o'zim. Siz uyga qarab o'tiring. Men bozorlik qolmabdi. Bozorlik qilib kelsam. Xo'p. U bu narsa kerakmi? Yo'q, yo'q. Iya. Hamyonim qani? Bilmadim. Ichkari xonaga tashlab chiqmaganmidingiz? Boya do'kondan qaytganimda cho'ntagimda edi. Keyin yuvinish xonasiga kirdim. Men yuvinib chiqqanimcha uyga kimdir kirmadimi? Bilmadim, men uxlayotgandim. To'xtang, salomat xola. Ha? Chaqirdingizmi? Haligi uyga hech kim kirmaganmidi? Yo'q. Cho'ntagimda turgan hamyon yo'qolibdi. Men uyga kirganimdan keyin kimdir uyga kirdimi? Yo'q, kirmadi. Kirsa men ko'rardim. Tushunarli. Siz qayerda edingiz? Oshxonada. Tushunmadim. Nega menga bunday qarayapsiz? Mendan shubha qilyapsizmi? Hamyonim qani? Ham yonim qani deb so'rayapman. Voy. Shavkat aka, bu nima deganingiz? Malikaxon, siz aralashmang. Ham yon qani? Shavkatjon, xo'jayin. Bu nima deganingiz? Qanaqa xo'jayin demang, ham yon qani deyapman. Sizdan boshqa hech kim kirmagan bo'lsa bu uyga. Siz aralashmang, Malikaxon. Ham yonim qani? Sizni ham yoningizni ko'rganim yo'q. Shavkat aka, siz Salomat xolani xafa qilyapsiz hozir, bilyapsizmi? Tez uzr so'rang. Ular halol ayollar. Tez kechirim so'rang. Malikaxon, boring sumkasini olib chiqing. Tushunmadim. Olib chiqing, mayli uzr so'rayman, adashayotgan bo'lsa. Oshxonadami sumkasi? Ha, oshxonada. Har doimgi joyda. Xo'p. Men tushunmadim sizni. Pul qanday yo'qolib qolishi mumkin?
Salomat xola 10 yildan beri shu uyda yashaydilar. Lekin shu kungacha hech narsa yo'qolmagan. Ushing. Ko'ring, siz tuhmat qilyapsiz. Tuhmat qilayotgan bo'lsam, uzr so'rayman. Xo'p. Mana bu hamyon meniki. Bu nima? Bu nima? Men bilmayman. Qanday qilib meni sumkamga tushadi? Men olganim yo'q, jon bolam. Men olganim yo'q. O'lay agar olganim yo'q, tekkanim yo'q. Xudo haqqi tekkanim yo'q. Ey! Yolg'on gapirmang. Voy, salomatsizmi? Nima bo'ldi sizga? Tinchlikmi? Nega yig'layapsiz? Yaxshiman. Haliki nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz? Yo'q. Salomatsizmi? Malika, siz ham yig'layapsizmi? Nimalar bo'lyapti, gapirsangiz-chi? Nimaga yig'layapsiz? Salomat xola uydan ketdilar. Erim uni uydan haydab yubordi. Nega haydaydilar? Shavkat akani hamyonlari ularni sumkalaridan chiqdi. Men Salomat xolani juda yaxshi bilaman. Ular bunaqa ish qilmaydilar. Go'zal, ular umuman o'g'irlik qilmaydilar. Oldin aytmagandim. Endi aytaman. 3 kun oldin uyingizda sumkamdan pul yo'qoldi. Xizmatkoringizdan shubhalangandim. To'g'ri chiqibdi. Adashmagan ekanman. Go'zal, sen ham Salomat xolani o'g'riga chiqazyapsanmi? Ishonmayman. Salomat xola Malika? Malika, sizga nima bo'ldi? Malika, o'ziga keling. Malika, nima bo'ldi? Yana boshlandimi? Shavkat aka! Shavkat aka! Tinchlaning, tinchlaning Malika. Nima bo'ldi? Ayolingiz masasi bo'lmayapti. Ketik xonaga olib kiraylik. Yaxshimisiz? Qani qani. Yuring. Sekin, sekin. Bo'ldi. Nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Chuqur-chuqur nafas oling Malika. Ehtiyot bo'ling. Hozir. Bo'ldingizmi, go'zalxon? Bo'ldi. Yuring chiqaylik. Malikaxon, dam olsinlar. Ha, mayli. Yuring. Men sizga aytsam, go'zalxon. Bu go'zallik. Nima bo'ldi? Sizni sevib qolib. Shunaqa deng? Shunaqa. Qamayni ko'ramiz. Sizni hozir bir joylarga olib qo'yib ketsam-chi? Undan keyinchi. Men bormayman. Nima? Yomon joyga boradi deganmisan? Men sizga yomon narsalar ham ko'rmasam. Bir yaxshi restoran bo'lsa, mayli. Yo'q, ketdik, chiqamizmi? O'sha yaxshi.
yenge. Nimaga menga xiyonat qilishdi? Men aybim nima? Xudo. Vijdonsiz. Nomard. İşleme. Alo. Sabır hemen ki. Kızım, neye yığılıyorsun? Menge hıyanet kılıştı. Beni aldaştı. Kim? Şevket'e bilen güzel beni aldaştı. Ne mi? İltimos, tez uyumuz gibi. Ben... Alo, alo kızım. Malika. Qayerga boramiz jonim? Zo'r bir restoranga boraylik. Mayli. Sen nima xohlasang shu. Boramiz. Qatlanganim. Mayli. Bu yerdan chiqib butikka boramiz. Butikka? Bo'ldi. Menga chiroyli kiyimlar olib berasiz. O'zim seni malikalarday qilib qo'yaman jonim. Shumi bo'ldimi? Bo'ldi. Endi esa meni senga bir arzimagan sovg'am bor. Mana. Shavkat aka, rahmat. Arzimaydi jonim. Muhimi sen chiroyli, xursand bo'lib yursang bo'ldi. Rahmat, Shavkat aka. Xursand bo'ldingmi? Senga juda ham xursand bo'ldim. Uchib ko'r, olib ko'r. Yoqdimi senga jonim? Yoqdi. Seni xursandchiliging uchun men hamma narsaga tayyorman. Ketdikmi bo'lmasa ovqatlanishga? Ketdik. Qani ketdik. Qizim? Malika? Kızım. Malika. Malika. Eh, Malika. O teğnin vasiyetini bacaramadım kızım. Beni keçir kızım. Abla, Şokat, ben seni öldüremem. Nima dediz? To'g'ri eshitdingiz. Malika olamdan o'tdi. Lekin siz uni otasidan qolgan boylikka ega chiqa olmaysiz. Lekin men Malikani eriman-ku. To'g'ri.
Xotinimni mendan boshqa qarindoshi yo'q. Bu ham to'g'ri. Yoqub aka juda aqlli inson edi. U qizi saraton kasalligi bilan chalinganini bilardi va shuning uchun ikkinchi vasiyatni ham rasmiylashtirib qo'ygandi. Vasiyatga ko'ra to malika olamdan o'tguncha unga vafodor bo'lsangiz, agar yaxshi qarasangiz, mehribon bo'lsangiz, Yoqub akaning bor merosi sizga qolish kerak edi. Axir menga ma'lum bo'lishicha siz malikaning o'limiga sababchisiz. Vasiyatga ko'ra bu Yoqub akadan qolgan meros saraton kasalligi bilan kasallangan bemorlarni tuzatuvchi shifoxonaga o'tkaziladi. Mana bu vasiyatning bir nusxasi. U bilan bemalol tanishib chiqishingiz mumkin. Shu bugunoq uyni bo'shatib qo'yishingiz kerak. Minglanat. Nimalar qilib qo'ydik?